Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, hurmatli Shiron kuzatuvchilari. Bugun MDF eshiklarimiz tayyor bo'ldi. 4 dona 2 metrga 90 li, bunisi 195 ga 90 eshiklarimiz tayyor bo'ldi. MDF high-tech fasonda, bularga kraskalar chachilgan. Suv MDF ga jemshuk rang chachilgan, oq, missimo rangda. Oynalarni endi solamiz, undan tuzasiz videomizni davom etamiz. Ko'ryapsizlar, laklari, ranglari o'ta eng zo'rlari sepilgan. Kanizlari oddiy chiroyli kanizlardan. Zamoylarni ham ko'ryapsizlar, zamoyga yaxshi original ishlashlari ham, mexanizmi ham xudo xohlasa zo'r zamoylardan. Ichkari ochilgan bulari, chapga, o'ngga, chapga, chapga. Buni mana shu o'zimiz Buloqboshi qishlog'imizga tayyorladik. Ko'raverasiz, o'zinglar baho beraverasiz. Xudo xohlasa o'rnatib videomizda davom etamiz bularni. Sifatlari a'lo darajada, 08 likka bo'ladi. Koronalari ham, tuyalari ham keng, yonboshlari ham o'nli narxlarga bo'lgan. Bunga oq oyna solamiz, o'rnatamiz, geometriyamiz, yana videomizni davom etamiz. Orqa taraf ko'rinishlari mana oshna mashinalarni yoqada hammasi 3 tadan qo'yyapmiz. O'zi rangiga moslab oq, yaxshi oshna mashina, qalin oshna mashinalar xizmatlarni zo'r qiladi hozir. Bu orqa taraf ko'rinishlari. Orqa taraflari ham mana sifatlari hamma yo'q, zazorlari zo'r bo'lgan. Ko'rasiz, boshdan oxirigacha bir xil qilib chiroyli qilib ishlaganmiz. MDFlarimiz kvadratlari 650 mingdan tortib 1 300 ming so'mgacha qilinyapti. Kraska sepiladiganlari 1 milliondan 1 300 ming so'mgacha kvadratlari suxoy MDFga qalinligi sepiladi. Oddiy MDF holatlari 600 mingdan 700 minggacha kvadratlar qilinaveradi. Bemalol razmerlar bo'lsa, xudo xohlasa tashlab aytaverasizlar. Yog'och eshirom, MDF akfilar ham xudo xohlasa bizda xizmatda. Telefon raqamimiz 90 624 31 14 Abdulaziz usta, Andijon viloyati Buloqboshi tumanidan videomizda davom etyapmiz. Buni o'zimiz qishlog'imizdan o'tamiz, xudo xohlasa o'rnatib turib videomizda davom etamiz. Bemalol aloqaga chiqib, Telegram, WhatsApplarimiz bor. Shular orqali aloqaga chiqib, xudo xohlasa imkon qadar xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab xizmatdamiz. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. Imkon qadar olib borib o'rnatib berishga xudo xohlasa kelishlar, narxlari arzon, qulay, sizlar istagan turlarda xohlasanglar karta orqali, xohlasa naqd ko'rinishda bemalol xohlagan joylarda aloqaga chiqa olasizlar. Sizlarga ham xudo bunaqa chiroyli eshiklarni nasib qilsin. Eng zo'rlaridan xudo xohlasa oq jemshuk rangdagi MDF eshiklarimiz.